Ishonch do'konlar tarmog'idan Uychi tumanidagilar uchun ajoyib yangilik. Ishonch Uychi filiali 2020-yil 22-dekabr soat 10:00 da o'z ish faoliyatini boshlaydi. 7000 xildan ortiq mahsulotlarda shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil: Namangan viloyati, Uychi tumani, Bog' mahalli fuqarolar yig'ini, Amud Timur nomli ko'cha, 3-chi uy. Mo'ljal Madaniyat saroyi ro'parasi. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.